Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 2022-yil 20-mart. Sergeli moshina bozori. Bugun Sergeli moshina bozorimizda ko'plab elektromobillar chiqdi. Boshqa biznesmen, ya'ni tadbirkorlar ham o'zlari elektromobil sotib olib va sotib olish bilan shug'ullanishni boshlab yuborishmoqda. Xo'sh, bugun chiqqan elektromobillarimizni qisqacha tanishtirib o'taman. Bu Leopard. Narxi 24000 deyishyapti. 24000 deyishyapti. Bitta zaryadga 250 km yuradi degan. Xo'sh, bu yerda Volkswagen Ebora. Buni narxi yozilmayapti. 24000, 27500 deyishyapti ekan. 27500. Taxminan, endi anig'ini bilmadim. Agar olmoqchi bo'lsangiz, Sergeli moshina bozoriga kelaverasizlar. Xo'sh, yana bir elektromobilimiz BYD E2 29000, narxi 29000, bitta zaryadga 400 km yuradi. Xo'sh, bugun moshina bozorimizda havo quyoshli bo'lgan sababli ko'p odam ko'p. Inshaalloh bugun elektromobillarimizdan birontasi sotilib qoladi. Bu yerdagi chiqqan elektromobillardan BYD E2 bilan Leopard bizniki. Xo'sh, bu yerda boshqacha inovatsiyalar ham bor. Benzinda yursa ham Kia Kapiat. Mana inovat 1007. Kimdan ekan? Sizlardan? Mashina? Egalari yo'q ekan. Qulf ekan. Egasi yo'q. Bu taxminan 450-500 km yuradi. Narxi 50 ming bilan 40 ming atrofida bo'lishi kerak, anig'ini bilmadim. Xo'sh, bu yerda boshqa elektromobil yo'q, tashqarida yana elektromobillar bor. Inomarka qatorimizda Toyota, Honda, Lexus va shunga o'xshash mikroavtobuslar ham mavjud. Xo'sh, bu yerda Mustang benzinli mashina. Redline deb o'ylaydi-yu, ishqilib line bor ekan. O'rtada chizig'i deydimi? Xo'sh, Camaro. Narxini 53000 dollar deyishyapti. Ikkalasini ham narxi bir xil. Bu 2021, bu 2020 yili. Xo'sh, hozir boshqacha elektromobillardan gaplashib o'tamiz. Tashqaridagi mana bu yerda Mers bor. Xo'sh, mana hozir eshitgan motor ovozi mana shu Mersga tegishli. Odamlar jalb qilish uchun o'sha motor bosyapti, hamma eshitib keladi. Xo'sh, endi tashqaridagi yana elektromobillarni ko'rsatib o'tamiz. O'zi bu yer parkovka. Yakshanba kunlari o'ta joy yetmagani uchun ichkarida o'sha mashina bozor qilib yuborishadi. Mana Hyundai Kona, Kona mana La Fiesta. La Fiesta bor. La Fiesta Tesla Model X dan bor. Narxi 70 minglar bo'lsa kerak. Egasi yo'q, eshigini qulflab ketgan ekan. Tesla. Nomerini agar olmoqchi bo'lsanglar ham bizda ham avtosalonlarimizda bor. Murojaat uchun 90li 349 52 67. Mana bu yerda Volkswagen Auditor ikkinchi versiyasi, ya'ni Pure Plus modeli. Narxi 42000. Bemalol quyidagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Salonlarimizda ham bor. Agar to'liqroq obzor bo'lsa kanalimizga kirsanglar, obzorlarni qilib tashlaganmiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum, hurmatli birodarlar. Bugun sizlarga Volkswagen Auditor X elektromobilini tanishtirib o'tamiz. Bu elektromobilimiz 2-chi pensiyasi, ya'ni Pure Plus deb ataladi to'liq nomi. Xo'sh, bu elektromobilimizni Volkswagen Auditor X da birinchi variantidan qanday farqlari bor? Birinchi farqi bu 555 km yuradi.
Keyin 203 ta ot kuchiga ega, ot kuchi sanoqli darajada sal ko'proq, keyin ko'proq kilometr yuradi. Narxi buni 42 ming dollar. Mana oldi bagaji. Kapot oldi, kapotu mana. İçide kapotta. Hoş. Faraları. Mana kapotda. Akkumulyatori. Bu su quyadigan joyi. Xo'sh, bu tok taqsimlab beradigani. Bu antifriz. Mana bu yerda ham bitta antifriz bor. Xo'sh, pastroqda dvigatel bor, bu yerdan ko'rinmaydi. Bu bunisini, bu aynan bu ikkinchi pozitsiyasini, birinchi pozitsiyasi bilan tashqi ko'rinishi ham yo'q, bir xil. Faqatgina mana mana bu yerda bizga faqat Volkswagen ID 4 o'zida hali puyurdi o'zitilar, bunda puyur plusi ham bo'ladi. Xo'sh. Endi ichki salonni haqida ham tanishtirib o'tamiz. İçki saloni. Mana ichki saloni. İçki saloni. Molochniy rangda. Kulrang. Rol, multi rol. Bu yerlarda hamma yo'q oddiy, oyna istash, orqa oynani istash, chiroqlarni boshqaruvi. Mana o'sha. Bu yerda skorosti. Bu yerda plansheti joylashgan. Plansheti Volkswagen ID 4 bilan bir xil paysalari. Lük açılmıyor bu ne kadar oynası? Pardon, uzun açıladı, doğru mu? Pardon, uzun açıladı, oynası açılmıyor. Orundaklarda masaj ne? Bam? Yok yok. Üçüncü pozisyası da var. Yani bu ikinci pozisyası bugün için yok. Hoş, arka tarafı da. Şu arka tarafı bana. Bagajı böyle açılmaz bir yerde. Başka narsası var. Şimdi USB portu yok. Bana panorama az açılışta görseterken. Le. Az yapıladı aynası. Aynasımız perdesi. Bana şu perdesi yapıladı. Tepenin şekli onu çırağı da ortası da. Benim registresi kıptırken bir yerden kılardı. Bana. Hoş, hazır. Maşına yakılmaz. Maşına yakılmalıyız. Maşına... Kelt içilemedi. Kelt içilemezken. Maşın için hazır kürsatı verilmedi. Hoş, hazır bagajını kürsatamaz. Xo'sh, mana orqa tarafdan ko'rinishi. Xo'sh, bagajni ochamiz. O'zingiz kuchingiz bilan ochasiz. 3-chi pozitsiyasida o'zi avtomatikki ko'tariladi. Bunda unday emas. Mana 220 darajachiga 220 dan 10 soatdan oshiqroq oladi. Bagajda bitta chiroq, ikkita chiroq mavjud va bitta 12 voltli bor. Abi? Kamera. Xo'sh. Yo'q. Bu yerda zapaska narsalar turadi. Agar mashina yo'lda to'xtab qolsa, shatakka oluvchi temiri oldiga ulab olib turib, shatakka olib, zaryadga buksirovka qildirib olsa ham bo'ladi. Rekuperatsiya orqali yana zaryadga oladi. Uzoq yo'llarda masalan, xavfsizlik chorasi. Bularda zapaska balon bo'lmaydi elektromobillarda. Shunchaki yelim bilan o'sha damlaydigan gaz bo'ladi. Agar mabodo teshilib qolsa ham mashinani baloni damlab, yelimlab, ya'ni ketilaveradi. 220. Orqa baron kattaroq mi oldiga qaraganda? 255 ga 45 bo'lsa, oldi 235 ga 50 bo'ladi. Qalinligiga farq qilar ekanda, to'g'rimi? Hozir mana 220 zaryadchik. Shu yerdan oladi, bu yerda 3 faza. Biz 3 zaryadga. Xo'sh, mana yopib qo'yamiz.
hazirlik pardasini ochilib yopilishini ko'rsatib beriladi. Mana hozir yopiq holatda. Mana hozir ochib beradilar. Mana ketyapti, ochilyapti sekin. Orqa o'rindiqda agar tabiatga qiziquvchilar o'tirsa, bemalol tepa ko'rinib ketadi. Mana shu yergacha ochiladi. Oyna ochilmaydi. Full variantida ham ochilmaydi oynasi. Cross variantida ochiladi. Ha, cross variantida ochilar ekan oynasi. Yarimgacha ochilardi, to'g'rimi? Oynasi ham. Mana yarimgacha ochiladi. Agar videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, like basib qo'yinglar. Keyingi videolarimizni kuzatib boringlar. Ko'rishguncha. Xayr. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga yana bir Sergeli Moshna bozoriga chiqqan Honda Kona, Hyundai Kona elektromobilini tanishtirib o'taman. Bu elektromobilimiz bitta zaryadga 520 km yuradi, narxi 40 ming dollar. Xo'sh, bu elektromobilimiz haqida hozir to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. İnşallah sizlarga manzur bo'ladi. Xo'sh, elektromobilimiz oddiy, soddagina ekan, dizayni oddiygina richaglar. Boshqa Tesla kabi emas ekan. Xo'sh, mana oldi kapoti, kapot. O'rtada bu dvigatel a, shunda. Generator ekan bu. Dvigatel bo'ladi-da. Aa. Chiqarib bu yerda. Zaryad qo'yganda buni to'g'ri antifriz bu yerda. Dvorniklarga suv qo'yiladigan joylari bu yerda oddigini mashinani akkumulyator joylashgan. 220 va 3 faza zaryadkalar yani mana shu yerdan oladi. Xo'sh, hozir ochib ko'rsataman. Mana. Mana. Mana shu yerda joylashgan. 43 ming mi deyapti-ku. Nech pulini narxi? Narxi? Xo'sh, bu 3 faza va 220, 220 darajasi boshqacha va 3 fazasi umuman boshqacha. Xitoy elektromobillarniki ha, bu 220, bu 3 faza. Ali kut. Ha. Ko'chalardagi bizlar zertga bunga tushmas ekanda. Hali Eka Parkda oldidagi bittasi tushardi-da. Mesh bilagan bu. 40 ming. Bu koreyskiy-da, to'g'rimi? Koreyskiy. Mana koreyskiy. Xo'sh, endi ichki salonlarni tanishtirib o'tamiz. Ot kuchi nechta? Mana 64 kilovat. 64 ta ot kuchiga ega. Maksimal tezlik 160 a. 220 maksimal tezlik. Maksimal tezligi 220 deyishyapti. Xo'sh. Ichki salon. Mana ichki saloni beriladi, oddigina plastmassadan qilingan. Eka koja ekan. 520 km aniq yuradi. Mana bu deflektor. Bu chiroqlardagi rol, multirol, ovozli assistent. Xo'sh, rol. Xo'sh, bu mana o'rtada tablitsasi. Bu yerda plansheti, radio, media, qo'shiq, yana boshqa narsalar. U Bluetooth orqali ulansa ham bo'lar ekan, avariyni tugma. Bu konditsioner va pechkanik ekan. Uni o'rta ochilar ekan. Bitta USB port, AUX va kalit qo'yadigan maxsus joy bor ekan. Xo'sh, bu tugmali ekan. DPR hammasi bor. Xo'sh, ruchnoy tormoz. Bu ruchnoy tormoz ekan. Bu haligindagi auto hold. Ya'ni ketayotganingizda shuni yoqib qo'ysangiz, svetofor yo biron joyda to'xtasangiz, ruchnoy tortiladi. Gaz bossangiz yana tushib, avtomatik qilib turadigan. Xo'sh, podagrev sidini ham bor ekan. Keyin ham sovutish ham bor ekan. Obuf derdi. Menimcha.
Xo'sh, drive modi, eko, sport, hamma yo'q bor, rul, podagrif ham bor ekan, avtohold bor, podlokotnik bor. Xo'sh, tepada lyuk mavjud. Ochilar ekan, pardasi ham bor ekan, mana bu yerda. Chiroq mana lyuk shu yerdan ochib yopiladi. Bu achki qo'yadigan joy ekan. Achki qo'yadigan joy. Bas solnichniylar. Va barbachok. Endi bagajini ko'rsatib o'tamiz. O'rindig'ida o'sha narsa, ya'ni o'rindiqlarda yana bir elektromobillar kabi o'sha balon ishib chiqarkan, nomi hozir esimdan chiqib qoldi. Ishqilib beli ko'p mashina haydaganda ko'pchilikda beri uyushib qolib, shunga o'xshash muammolar bo'lganda o'sha ishi borilganda belga uchun juda qulay bo'ladi. O'shanga o'xshash narsa bor ekan. Xo'sh, zapaskalar turadigan joy. Bagaj. Agar bu elektromobil sizlarga yoqqan bo'lsa, endi har yakshanba shu yerda turishar ekan, bemalol sotib olib ketaverasizlar. Agar uzoqda bo'lsanglar, telefon qilmoqchi bo'lsanglar, murojaat uchun telefon raqamlari 90-349-52-67. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Sergeli mashina bozoriga Tesla Model X elektromobili chiqdi. Elektromobilimiz oxirgi full varianti. Hozir bu elektromobilimiz haqida to'liqroq ma'lumot beraman. Elektromobilimiz Tesla kompaniyasi. Elektromobilimiz 6-5 o'rindiqli emas va eshiklari babushka shaklida ochiladi. Mana. Babushka shaklida ochiladi. 5 kişi ve yana arkada zapaska orundaklar var, 2 kişilik. Yani 7 kişilik orundaklar mevcut. O cüdeyim akıllı, individual maşine. Hoş. Navigator, avtopilot, hamma yolu var. Bana maşın eşiğini. Bu tarafıdan. Hoş, kişinin tükme bulan yapılarken. Ana yopildi. Tempi yosh bola bo'lsa qisqa ekan bu. Xo'sh, ichki salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Old eshiklari ham o'zi avtomatik ichki ochib yopiladi. Probegi yo'q. Agar egasi kalta olib ketsa, eshiklar o'z avtomatik yopilib, o'z avtomatik shu haydovchining eshigi ochiladi. Xo'sh. 35% qolgan qancha yurish? Mana oldi o'rindiqlari. 90 gradusli oyna. Bu yerda bitta chiroq. Tepada lyuk mavjud emas. 3-chi rad qatorida. 3-chi rad ham bor. Bor. Ha, aytdim uni sana. 3-chi rad qatori ham bor deyaptilar egasi. 3 qadar sedan, 7 kishilikda. Xo'sh. O'rindiqlar haqida keyingi safar to'liqroq ma'lumot berib o'taman. Xo'sh, mana planshetda bemalol navigatsiyasi bor mana. Sergeli mashina bozori. Xo'sh, bu yerda bitta, ikkita deflektorlari. Mana tablosi. Avariyni tugma. Mana planshet orqali bemalol boshqarilaveradi. Yorqinligi ekranda. Hammasidan bor. Bu eshikni bemalol ochib yopish. Bu tarafdan chiqish. Bu tarafni ochib berish. Har qanday mana odam yaqinlashganda ham ko'rsatib berar ekan. Bemalol navigator hamma yo'q bor. Avtopilot, avtoparkovka. Har qanday turdagilar bor. Bespravodnoy zaryadchigi ham bor bo'lsa kerak, hozir qarab beraman. Ikkita podlokotnik.
bu ichkarida ham joy bor. Ha, buni ham bitta itar qo'ysa o'zi ochilib yopilar ekan mana. Ya, o'yinni och qarib qo'ysa ekan, bitta ochib yop, o'zi yopilib olar ekan pushing orqali. Xo'sh, orqa o'rindiq taraflardan ham ko'rsataman. Mana orqa o'rindiqlari. Orqa. Xo'sh. Orqa o'rindiqlari. O'rtada 2 ta USB port va deflektorlar mavjud. Xo'sh, orqa o'rindiqlarga qana qilib o'tiradigan savol bo'lsa, nariga tarafdan o'sha o'rindiq tushiradi. Hozir ko'rsatib beraman. Benzin narxi oshganidan beri. Orqasida mana qanoti chiqib kiradi. Buni ham ichkaridan boshqarsa bo'ladi. Xo'sh. Ochilyapti. Mana ochildi. Xo'sh, qana qilib orqaga o'tiladi? Mana shu yerda ipi bo'lardi, hozir egasidan so'rab ochib beraman. Tog'a, qana qilib o'tar orqasiga? Ha, oldiga. Mana. Mana yerdanmi, qayerdan? Bu mana buni shu yerda degan edi. Ha, pastdagi richagini tortar ekan, keyin tushirilar ekan, o'tib olar ekan. Bu yig'iladi orqa o'rindiqlari. Yig'iladimi? O'rtada bitta padalokotning ham bor ekan. Nech pulini narxi? 87 ming dollar. Sotiladi bu? Yo, degina. Ko'rgazmaganmi yo sotilganmi? Bu yoqqa. Sotilgan. 87 ming dedilar narxi. Yili, yili. Yili nechinchi yilida, tog'a? 2017 yil ekan. Xo'sh, mana endi bagajni, bagaj o'zi avtomatikchisiga ochiladi. Mana orqa o'rindiqlar chiqqandagi holati, tushgandan keyin ham orqasiga bitta odam, ikkita odam surib ketar ekan, yotib olsa ketaveradi. Xo'sh, bu Tesla Mobile, Tesla Model X, ya'ni bitta hamma elektromobillardan ajralib turadigan tarafi. Kalit bu egasida bo'lganda, haydovchi ketgandan keyin eshiklar ochiq qolib ketsa ham yopiladi. Keyin haydovchi qaytib kelgandan keyin haydovchi eshigi ochilib, yana o'tirib haydab ketaveradi. O'tirgandan keyin yana yopiladi. Ikki o'rindiqda o'tirganda aynan mana shu yerdan bo'lmalar sensor orqali ochib yopiladi. Buni biz beraman, siz gudok tashlab qo'yaman. 470. Agar bu elektromobilimizni sotib olmoqchi bo'lsanglar, Tesla Model X-imiz quyidagi raqamlarga 90li 349 52 67 raqamiga telefon qilasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.